avlodlarimiz bizdan keyin ham munosib tabiiy muhitda yashashi kerak. Prezident 2-fevral kuni o'tkazilgan video selektorda ana shunday fikrlarni ilgari surdi. Umuman olganda atrof muhit ozodaligi va tabiat yashilligini saqlash bugun davlat rahbarini jiddiy tashvishlantirayotgan masalaga aylangan. Yig'ilish davomida ham Shavkat Mirziyoyev bu borada jamoatchilikka yana bir bor murojaat qildi. Yana bir muhim masala 24 ta qurilish chiqindi poligonlari tashkil qilish bo'yicha berilgan topshiriq ijrosi faqat Toshkent viloyatidan tashqari boshqa hududlarda yakuniga yetkazilmadi va ular maishiy chiqindilar poligonlarini yoki yo'l, dala, daryo, kanal yoqalariga tashlab ketmoqda. Odamlar ko'ryapti, lekin hech kim bizda shu ekan deydi. Davlat yomon deymiz. Davlatning vakili o'sha yerda o'tirgan noinsofni bir marta mahallaga chaqirib yoki kengashga chaqirib nima qilyapsizlar bu odamlar norizo-ku bu suv zilol suvlar-ku deb aytayotgan odamimiz yo'q bizda. Biz ona yurtimizning muqaddas deymiz. Agar shu yurt, shu tuproq biz uchun muqaddas bo'lsa, nima uchun uni toza ozoda saqlamaymiz? Bu hammamiz ishimiz va insoniy burchimiz desak, bu adolatdan bo'ladi. Tahlillarga ko'ra deyarli barcha mamlakatlarda qattiq maishiy chiqindilar miqdori aholi jon boshiga har yili 1% ga o'smoqda. Mamlakatimizda iqtisodiy ijtimoiy o'sish hisobiga bu ko'rsatkich 7 million tonnaga yetib, yiliga 2% ga o'smoqda. Lekin ularni yig'ish, saralash, qayta ishlash va utilizatsiya qilish ahvoli qoniqarli emas. Qoraqalpog'iston, Qashqadaryo va Farg'ona ushbu ko'rsatkich bo'yicha eng oxirgi o'rinlarda. Shavkat Mirziyoyev mazkur masalaga jiddiy yondashish zarurligini ta'kidlab, mas'ullarga topshiriqlar berdi. Zamonaviy texnologiyalar yordamida bitta baklashkadan bitta galstuk yetadigan mato olish mumkin. Mana bu poligonda esa iste'moldan bo'shagan chiqindilar shu qadar ko'pki, bu yerga shunchaki chiqindi poligoni emas, balki qayta ishlash sanoatining xomashyo bazasi sifatida qarash mumkin. Afsuski, bu paytga qadar O'zbekistonda chiqindini qayta ishlash sanoatiga nisbatan yetakchi bir soha sifatida qaralmagan. Shu sabab ham Ohangaron tumanida joylashgan qariyb 60 gektar maydon chiqindilar bilan to'lgan. Hozir turgan poligonimizda ozgina eski qismi qolgan, bu poligon 99% ga to'lib bo'lgan. Hozir mana ko'rib turgandek, bu qismlarni уже turpoqlar bilan yopib, уже tayyor qilib qo'yganmiz. Buyoqqa уже chiqindi to'kilmaydi. Tuman shu qismini hozir yopib, keyin yangi poligon qurgandan keyin o'sha yangi poligonga o'tamiz. Yangi poligonning qurilishi ham uncha uzoq muddatga cho'zilmaydi. Sababi 2-fevral kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tgan video selektor yig'ilishida bu borada aniq ko'rsatmalar berildi. Bir oy muddat ichida Ohangaron tumanida qurilish ishlari boshlanadi. Osiyo taraqqiyot banki ishtirokida 30 gektar maydonda 17 million dollarlik puxta loyihalar amalga oshiriladi. Yangi poligonimiz shu dunyoviy standartlar bo'yicha quriladi. Bu degani o'zini maxsus katta katlovan qazilib o'zini maxsus materiali geotekstilni qoplanadi. U qoplanish maqsadi shu chiqindilar yer osti suvlarga, yerlarga zaharlardan uzi o'tmaydigan bo'ladi. Eski chiqindi poligoni esa elektr energiyasi ishlab chiqarilishi uchun yangi yoqilg'i manbasiga aylantiriladi. Sababi bu yerda 60 yillik maishiy chiqindilarning chirishi 25 yilga yetkulik yaxshigina metan zaxirasining shakllanishiga olib kelgan. Bu poligon yopilgandan keyin poligon ustida 1000 tadan oshuv skvajina qazilib, o'sha yerdan metan gazni olishadi. Metan gazni olib generator orqali muqobil elektr energiya ishlab chiqiladi. Elektr energiyaning quvvati 15 megavat elektr energiya soatiga ishlab chiqariladi. Yangi loyihalarning hayotga tatbiq etilayotgani yaxshi albatta, ammo bu ishlar hali yetarlicha degan emas. Tahlillarga ko'ra deyarli barcha davlatlarda qattiq maishiy chiqindilar miqdori aholi jon boshiga har yili 1% ga ortib bormoqda. Mamlakatimizda iqtisodiy ijtimoiy o'sish hisobiga bu ko'rsatkich 7 million tonnaga yetib, yiliga 2% dan o'smoqda. Lekin ularni yig'ish, saralash, qayta ishlash va utilizatsiya qilish ahvoli qoniqarli emas. Maishiy chiqindilarni qayta ishlash darajasi Andijonda 45% bo'lsa, Qoraqalpog'istonda 10%gina. 10% qayta ishlash. Bu nima degan gap? Yuqorida aytganimiz oddiy baklashka zamonaviy texnologiyalar yordamida qayta ishlov berilgandan so'ng mana bunday oppoq paxta tolasi shakliga keltiriladi. Ko'rib turganingizdek, buni oddiy paxtadan ajratish mushkul. Bu mahsulot ham yana qayta ishlov berilgandan so'ng qurilish, umuman yo'l infratuzilmasini rivojlantirish uchun kerak bo'ladigan juda muhim mato shakliga keltiriladi va
Bu mato eng asosiysi oradan 400 yil o'tsa ham chirmaydi. Yig'ilishda bu sohadagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash zarurligi aytildi. Qayta ishlash quvvati bor klasterlarga yer, mol-mulk va ijtimoiy soliq stavkasi 1% qilib belgilandi. Buning evaziga ularga o'z hududidagi chiqindilarni qayta ishlash darajasini kamida 40% ga olib chiqish talabi qo'yildi. Kengaytirilgan yig'ilishda shunday topshiriq bo'ldiki, maxsus trans davlat unitar korxonasini transformatsiya jarayonlarini tezlashtirib, ushbu sohaga xususiy investorni jalb qilish va buni natijasida o'sha ko'rsatilayotgan xizmat sifatini ko'tarish, jamiki mavjud infrastrukturani yangilash, yangi maxsus texnikalar xarid qilish va shunga o'xshagan bir qator tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha aniq topshiriqlar berdilar. Shuningdek, yig'ilishda prezident yana bir masalaga alohida urg'u qaratar ekan, jamoatchilikka murojaat qildi. Ko'chaga yoki istalgan joyga qarang, agar haqiqatni aytsak, hamma joyda odamlar tashlab ketgan chiqindilarni ko'ramiz. Odamlarimiz hatto eshigi va hovlisi atrofini tozalashdan, daraxt, gul, ko'chat ekib, saranjon, sarishta qilib qo'yishdan erinayotgan bo'lib qoldilar. Nima uchun bu masalada ommaviy axborot vositalari orqali hamda mahallalarda bong urmayaptilar? O'zbekiston sharoitida shuni qilamiz deb hammaga o'rnak bo'lsa bo'ladi-ku hozirgi ekologik vaziyatni inobatga olib. Davlat rahbari albatta bunday muammolarni faqatgina ma'muriy yo'l bilan hal etib bo'lmasligini, bu hammamizning ishimiz va insoniy burchimiz ekanligini ta'kidladi. Mahallada, ko'chalarda chiqindi tashlagan kishini ko'rganda bu ishingiz noto'g'ri bo'ldi degan muhitni shakllantirishimiz, odamlarimizni bunga o'rgatishimiz zarur. 2 fevral kuni o'tgan mazkur video selektor yig'ilishida yana bir masala, yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish borasidagi dolzarb vazifalar ham muhokama qilindi. Prezident 1 martdan yashil yillik umummilliy tadbiri boshlanishini e'lon qildi. Takror aytaman, agar O'zbekistonda qog'ozda ekilgan daraxtlarni qilsak, hamma yer o'rmonzor bo'lib ketadi. Ming afsus, u narsa yo'q. Har yil yo'qotayapmiz, daraxtlarni ham yo'qotayapmiz. Xalqimizda bitta ibora bor. Bir daraxtni kessang, 10 ta ek degan. Bu tarbiyaviy ahamiyatiga ega. Har bir ekkan daraxtdan odamga albatta savobi bo'ladi.